Xuddi shunga o'xshagandek, iymonning ham mazasi bor, birodarlar. Lillahil masalul a'la. Iymonning ham ta'mi, mazasi bor. Rasululloh aytibdilar, kim totadi u ta'mni? 3 ta sifati bor bo'lsa. Haqiqiy iymonda shunday halovati bor, huzuri bor. Iymonning halovatini siz totib ko'rgan bo'lsangiz, sizga bu shunaqa quvvat beradiki, qahramonga aylanasiz. Iymonning halovati shunday narsaki, siz uchun bu dunyoning hamma huzur halovatlari oyog'ingizning tagida bo'ladi. Naq $10,000 kechib yordi, qo'yli deydi. Siz uchun arzimagan narsa u. Harom. Bu qilgan tijoratingiz harom, undan topgan pulingiz harom deb aytdi domla. Eshitib turib, topilgan pulni kelib chiqishlik tarixini. $10,000 siz shunday berib olasiz bir ehson qatori. Siz uchun oddiy narsa aytdi-ku, agar siz iymonning halovatini totib ko'rgan bo'lsangiz,